Kichkina ko'rinishdagi toshlardan zerikdingizmi? Kvarsus kompaniyasi sizlar uchun yana bir ajoyib yangilikni qildi. Kvarsus kompaniyasi o'zining birinchi showroomini ochdi. Bizni showroomimizda siz oshxonangizga va didingizga mos har qanday toshni katta formatda tanlab olishingiz mumkin. Bizning showroomimizda siz nafaqat kvars toshlari, balkim akril toshlarni ham bemalol o'zingizni didingizga moslagan holatda tanlab olsangiz bo'ladi. Siz kelganingizda menejerlarimiz sizni qabul qilib olib, sizga bepul konsultatsiya o'tishadi. Bizning manzilimiz Chorsuda joylashgan bo'lib, Jar stadionining orqa qismi Gulobod 103-mavze. Bizning yanada aniqroq manzilimizni bizning Instagram profilimizdagi aktualniy qismidan olishingiz mumkin. Barchangizni Kvars Uz showroomida kutib qolamiz. Kvars Uzda har bir mijoz qadrlanadi.